Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi velosipedimiz Made in Germania. Sparta. Oldi savatlar, звонок lar. Vilka amortizatorli. Oldi generator. Mana Shimano. Shimano Nexus. Oldi faralar LED. Rama alyumin. Oldi apparatlar ham bir baquvvat ishlangan, mana o'zgacha. Fara, orqa faralari, mana oldi, orqa generatorga yonadi. Переключатель avtomat. Oyoq tormozi bor и qo'l tormozi bor. Balonlar Schwalbe Marathon. Размер i 28. Alyumin pedallar. Kimga shunaqa sifatli velosiped kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qila olasizlar. Layk va подписка bosish esdan chiqmasin.